Marhabo us. Iymon va islom gavhari. Hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin. Sizlarga shaytonlar, jinlar, shaytonlar kimga tushishini aytib beraymi? Tanazzalu ala kulli affakin athim. Ular o'ta uydirmachi va o'ta gunohkor bo'lgan insonlarni oldiga tushadi. Yulquna as-sam'a va aktharuhum kazibun. Ular shaytonlarga quloq osarlar va ularning ko'plari yolg'onchidirlar deydi. Demak, o'zidan o'zi inson folbin bo'lib qolmas ekan. To'g'ri kelgan odamga yopishmas ekan jinlar ham. To'g'ri kelgan odamni ushlamas ekan. Balki muhtaram ahli jamoatimiz shunga ulamolar aytadilarki, shu jinni da'volarini qabul qilishlikka qalbida moyillik bor, shunga iste'dod bor odamlarga tushadi. Yolg'onchini oldiga keladi, gunohkorni oldiga keladi, pokiza taqvodorni oldiga kelmaydi. Ala kulli affakin athim, affak va athim siyg'alari arab tilida mubolag'ani bildiradi. O'ta yomon, o'ta iflos, o'ta ana firib beruvchi yolg'onchilarning oldiga tushadi. U Alloh taolo Qur'oni Karimda shaytonni ahvolini aytgan. Qolish shaytonu lamma qudiyal amr. Hamma ish hukmlar chiqarilib bo'lgandan keyin shayton Alloh sizlarga haq va'dani qilgandi. Men sizlarga men ham va'dani bergandim, lekin men va'damga xilof qildim. Wa ma kana li alaykum min sulton. Men sizlarning ustingizdan hukmron emas edim. Illa an da'awtukum, illa chaqirib manda borida xolos sizlarni chaqirardim xolos. Boshqa sizlarni bo'ysundirishga kuchim yo'q edi. Lekin fastajabtum li. Meni da'vatimga o'zingizlar ijobat qildinglar deydi. O'zinglar shuni xohladinglar. O'zinglar menga moyil bo'ldinglar deb turib shayton ham jinlar ham da'vosdan bu joyda voz kechiboradi. Shuning uchun musulmon inson unday bo'ladi. Musulmon o'zini himoya qiladi. Musulmon doim pokiza yuradi. Gunohlardan uzoq yuradi. Gunoh qo'yishi mumkin, lekin gunohga botib ketmaydi. Gunohga botar ekan, bir narsa bor ekan qalbida, ya'ni qalbida bir bema'ni narsalarga, bema'ni xohishlarga, bema'ni shahvatlarga, fasod va buzuq ishlarga moyilligi bo'lar ekan, keyin shayton va jinlarning o'ljasiga aylanar ekan. Alloh saqlasin bundan.